Sevgi, muhabbat, dard va alam. Kimnidir shu tuyg'ular qiynaydi. Ichkilik, kayf safo. Kimnidir shu jirkanch illat o'z domiga chorlaydi. Onaga bo'lgan mehr, oqibat, hurmat qani? Bunga esa hech kim javob bermaydi. Ayrim tengdoshlarimiz onalarini behurmat qilib, hattoki ularga to'qirib, qanchalar ko'nglini og'ritib turganini bugun o'z ko'zim bilan ko'ryapman. Onasini hurmat qilib, qadriga yetib turgan insonlar ham bor. Allohga shukr. Onasini ko'nglini og'ritib, qalbiga azor berayotgan yoshlarga esa bir gap. Biz o'zimizdan o'zimiz shu darajaga yetmadik. Ertaga nima bo'lishini esa hech kim bilmaydi.